Haval. Çoğunluğunda. Karımı körekçe. İyi, Ruslan akam. Ruslan akam da son akam. İyi, assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Yakışılı vardı ya, akam. Ha, akam. Banskiler kurtardım. Bakın ya biz bir de. Nasıl oldum? Bana haval hiç oldu. Çoğunluğunda. Bu ne iş bilgi düştü bu tocuğa, akam? Bu 60 ay oldu, künüge brüzü 61 binden düş yaptı. Cüde arzun hızı. Yapıyor oluyken, akam. Boylardaki dek bu, akam. Ha, boyumuzda. Aka, sırrı olsa kimge oldunuz bunu? Bu hatunum gel. İyi. Aka, size bu işle daha mı değil ben? Ne de yapsa? Ya, şunladım. Aka, hazırlaştım aka. Aka, bana bunu olayım olsa, bana bu kerek olaydı sizge. Ne bu? İyi. Sen bir kıkır. İyi. Bunun motoru birinci pozitsiyasiniki 1.5 turbinalik 150 tot kuchiga ega bo'lgan 92 benzin yoki propan yoqilg'isida bemalol harakatlana oladi. Qanaqa defekt bo'lishdan qat'i nazar o'zimiz servisda bartaraf qilib beriladi. Bak o'zi 60 litrlik, mashin ochiq holatida turgan payt bo'lsangiz ochiladi, mashin qulflangan payt uje buni ochilishiga yo'l qo'ymaydi. Ya'ni ortiqcha knopka salonda ishlatilmagan. Bu mashinni olsangiz massaj qilayotganlar topiladi aka. Propanda g'izata 10% qo'shiladi. Ya'ni 9 ta yeydigan bo'lsa 10 ta, 11 ta yeydigan bo'lsa 12 ta qo'shiladi. 35 million so'm evaziga shu mashinani olib chiqib ketsalar bo'ladi 5 yilga avtokredit qilib. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugungi videoroligimizda premium klassdagi katta akkalarning katta mashinasi haqida ko'rsatib o'tamiz. Ya'ni biz Samarqand shahridagi Haval avtosaloniga keldik. Bu yerda modellar juda ko'p ekan. Xullas shu modellarning texnik parametrlari va test drive'larini ko'rsatib o'tamiz do'stlar. Bu yerga kelib siz boshlang'ich 10% to'lab xohlagan modellaringizni olib chiqib keta olasizlar do'stlar. Albatta videoni boshidan oxirgacha ko'ringlar. Barchasi haqida ma'lumot beramiz. Like esdan chiqmasin, kommentariyada fikrlaringizni albatta yozib qoldiringlar. Haval avtosalondamiz. Bu avtosalonda Haval brendiga tegishli barcha avtomashinalar bor. Bularning hozir abzorlarini tanishtirib berishda bizga shu avtosalonlardan menejerlardan biri Rifat ukamiz abzor qilishda yordam beradilar. Mana o'zlari bu yerdan hozir salomlashib. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qaysingiz? Xush kelibsizlar. Kelingizlar marhamat. Xo'p, bu yerda hozir ko'ryapman. Mashinalar, modellar juda ko'p ekan. Bularda aynan qanaqa modellari bor sizlarda, keyin bularni funksiyalari bilan tanishtirib tanishtirib o'tsangiz. Xo'p, keling, biz hozir bizda modellari Haval M6, ikki Haval Julion va Haval H6 modellarimiz bor naliçida. Hozir ko'rib turgan modelingiz bu Haval H6 ning birinchi pozitsiyasi bo'ladi. Shunday. Bunda nechta xil pozitsiyasi bor? Obshi buni 5 xil pozitsiyasi bor, ya'ni 1.5 turbinalikda 3 ta, 2 turbinalikda 2 xil pozitsiyalarimiz bor. Keyin ranglari qanaqa bo'ladi? Ranglari 5 xil bo'ladi, rangi seri, qora, bordoviy, qizil, oq, ikki ko'k ranglari ham bor. Xo'p, bularni bir tashqi ko'rinishlari bilan tanishtirib o'tsak, tashqi ko'rinishdan kelayotgan bo'lsak, oldi tarafidan bahaybat reshotkasini ko'rishingiz mumkin. Xuddi kattagina qilib jabradek qilib chiqargan. Ikki mono qoshlarini ham juda zo'r ishlagan. Faralari LED premium italyanskiy faralar bo'ladi. Oldi yon taraflariga kelayotgan bo'lsak, buni kameralari 540 kamerali bo'ladi. Ya'ni mashinani taglari bilan obzorni ko'rsangiz bo'ladi birdan. Balonlari bunda birinchi pozitsiya bo'lgani uchun 18 dyumli diskator taqilgan bo'ladi. Qolganlarda 2-3 tardan 4-lariga 5 targacha 19 dyumli diskalar bo'ladi.
juda yaxshi. Xo'p, bularning motori qanaqa bo'ladi? Buni motori birinchi pozitsiyasiniki 1.5 turbinalik 150 tovut kuchiga ega bo'lgan 92 benzin yoki propan yoqilg'isida bemalol harakatlana oladi. Shaharda buni rasxoti maksimalni 9 ta, trassada 6 ta rasxot qiladi. Keyin hozir bitta savolni aytmasam, obunachilar yana kommentariyani portlatib yuborishadi. Metal o'rnatsa bo'ladi? Metal o'rnatsa bo'ladi. Agar o'zimizda servisda o'rnatayotgan bo'lsa, garantiyasi mashinaga berilayotgan 5 yil garantiya saqlanib qoladi. Juda yaxshi. Xo'p, boshqa joylarda qo'yilsa, ya'ni garantiyasi o'chib qoladi. Yo'q, garantiyasi o'chmaydi. Agar boshqa joyda qo'ydirsam, mashina garantiyada saqlanib qoladi, lekin qanaqadir defekt gazdan bo'layotgan bo'lsa, bu egasini o'ziga qolib ketadi. Agar o'zimizda servisda bo'layotgan bo'lsa, qanaqa defekt bo'lishidan qat'i nazar, o'zimiz servisda bartaraf qilib beriladi. Juda yaxshi. Juda zo'r. Xo'p. Yon taraflarga o'tamiz. Keling, yon tarafdan tanishtirayotgan bo'lsam, mashinaga kelgan payt biskulchoy dostupi bor. Ya'ni ushlagan paytingiz, kalit cho'ntagingizda bo'lsa ham, eshik bemalol ochilaveradi. Ochilishi mumkin. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Tashqi ko'rinishlari bu yerda bak. Bakimiz necha litr? Bak o'zi 60 litrlik. Mashina ochiq holatida turgan payt bo'lsangiz ochiladi, mashina qulflangan payt uje buni ochilishiga yo'l qo'ymaydi. Ya'ni ortiqcha knopka salonda ishlatilmagan. Bu ortiqcha knopkadan bartaraf etilgan. Olsangiz shunday bosib, shunday qulflangan payt uje ochilmaydi. Buni hech kim ochilmaydi. Orqa tarafga kelsangiz, xuddi hozir hamma mashinalarda bo'layotgandek monoqosh qo'yilgan. Orqa birinchi pozitsiyasida elektronni privid bo'lmaydi, ya'ni qo'lda o'zingiz mexanistik ochasiz. Ikkinchi pozitsiyadan to 5-inchi pozitsiyasigacha faqat knopka yordamida, knopkani bossangiz, qo'lni o'zi elektr privid bilan ochilib beradi. Shu, bu yerda ko'rishingiz mumkin, General Volt Motors kompaniyasi, ya'ni oldindan, ya'ni 84-yildan beri bu faqat shahar krossoveri ishlab chiqarilayotgan firmaning nomi. Yaxshi, pastda faktronikalarni ko'rishingiz mumkin. Orqasi даже nit santimetr qolganini aytadi. Yaqinlashib kelaversangiz 1 metrdan keyin oldida ham xuddi shunday faktronikalari bor. Ya'ni yaqinlashib kelaversangiz 20 santimetrdan keyin mashinani harakatdan to'xtatadi o'zi. Juda yaxshi. Bagajlarni ichida. Bagajini mana ochganimizda birinchi pozitsiyasinikini ko'rishingiz mumkin, qo'lda ochiladi. Ikkinchi tepasida shtorkasi ham bor. Bagaji 900 litr bagaji bor. Agar sedenkani yotqizayotgan bo'lsangiz, bu yerdan to old sedenkagacha 1.70 uzunligidagi joy bo'ladi. Bagajini litr sig'imda o'lchayotgan bo'lsak, 1700 litr bagaj bo'ladi. Juda yaxshi, ya'ni yotqizib bemalol uxlab. Shunday, agar tog'ga yoki mayovkaga, nachovkaga borgan paytingiz ham, ovga borgan paytingiz ham, ko'p akalar ko'p ovga chiqadi, polni privid bo'lgani uchun. Sedenkani yotqizgan payt polni ichidan nachovkada ovda qolsa ham bo'ladi. Juda yaxshi. Ko'tarib ko'rsatamiz. Bu yerda zapas kamari. Shunday, agar siz gaz uskunasi o'rnatayotgan bo'lsangiz, 72 talik balon, tabletka balongacha bemalol ustanovka qilib bersa bo'ladi. Buni qo'yganingizda ham ko'tarilib qolmaydi. Juda yaxshi. Xo'p, buni birinchi pozitsiyasini saloni qanaqa bo'ladi? Birinchi pozitsiyasini saloniga kelayotgan bo'lsak, birinchi odamlar berayotgan ahamiyat, ya'ni panorama tom yoki lyukka e'tibor beradi. Bunda panorama tom, ya'ni yo'q, lyuk ham bo'lmaydi birinchi pozitsiyasida. Salonda faqat ikkita oldi sidenkasida abogrev sidenka, kojun emas, tikanli bo'ladi sidenkalari. Keyin ichkarida konditsioner, klimat kontrol, hammasi bor, elektronik tablo hammasi bor. Shunday. 3-chi pozitsiya bo'ladi. 3-chi pozitsiya tashqi ko'rinishdan nima bizamiz ajratishimiz mumkin. Qaraganimizda panorama tomli ko'rinadi. Biri bilan bir xil ishlangan bo'ladi lekin. Bir xil bo'ladi. Shunday. Bunda ham xuddi shunday, ya'ni biridan farqi faqat bunda protivtumanlik qo'shilgan bo'ladi. Bunda protivtumanlik bor. Diskalarini ko'rsatayotgan bo'lsalar, diskalari 19 dyumli boshqacha figuradagi diskalar bo'ladi ular. Sal dizayni o'zgaradi. Dizayni o'zgaradi. Ikkinchi shu bilan clearness ham sal balandroq bo'ladi undan ko'ra. Bunda ham biskulchoy dostup bor. Salonda mana ko'rishingiz mumkin. Salon o'zi bunda kojunli salon, elektroupravleniya sidenkalari bo'ladi. Bunda 540 kamera ham bo'ladi. Ya'ni mashinada harakatlanib ketayotgan paytingiz bemalol taglari bilan ko'rishingiz mumkin mashinada. Bemalol taglari bilan. İşte sport, eko, standartni, zimni, qumda harakatlanish va nedorojniy rejimlar ham bor. Xo'p, sidenkalari qanaqa bo'ladi? Sidenkalar elektronni boshqaruvda o'zingizga moslab olishingiz mumkin. Massaj ham bor bu? Bu mashinada siz massaj qilayotganlar to'pladi aka. Aka zo'r. Albatta to'pladi. Xo'p, bu yerda qanaqa rejim? Bu yerda perevaldan tushayotgan rejim, keyin antibuksirovochniy rejim va bagaj ochilish funksiyasi ham shu yerdan ochyapsangiz bo'ladi bemalol. Bu yerda bosamiz. Bagaj ochiladi. Xo'p, yana bosamiz. Yana bossangiz uje yopiladi. Bu yopiladi. Xo'p, yaxshi. Ish qismlarida qanaqa kolonkalar? Bunda kolonkalar ishlatilgan 8 ta, ya'ni kolonka ko'rishimiz mumkin, Sony firmasiniki.
kolonkani kattasi, ikki pishalka ham qo'yilgan. Kolonkalar basda juda tiniq chiqarib beradi. Nastroyka qilishingiz bemalol mumkin. Juda yaxshi, bu yoqlar plastik ham, past. Yo'q, bu past qismi plastik, yuqori chista ekokojadan ishlangan. Ya'ni yumshoq material. Yumshoq material. Shunday yaxshi. Xo'p, bu yerdan o'tirib olasiz, bitta obzorcha qilamiz sizlar bilan qolmoqchi. Bu menga yoqyapti mashina. Salonimizga kelayotgan bo'lsak, birinchi o'zimizga qulaylik uchun head-up displayni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni mashina harakatlanib ketayotganda polosani, ikkin tezligida ko'chadagi znaklarni ham eslab qolib, sizga laboyda ko'rsatib ketaveradi. Multirolimizda cruise control'ni yonidan boshqarasiz, ikkin telefon, sport eco standartini rejimlarni ham hammasini multirolda boshqarsangiz bo'ladi. Rulimiz o'zimizga komfortligi uchun qizitadi. Qishtir kunlari qizitib ishlatsangiz bo'ladi. Shunday, o'zingizga ipaska ligrovka qilsangiz bo'ladi. Mashinamiz start stopdan zavod bo'ladi. Kondisionerni i klimat kontrolni bu yerdan qo'shasiz. Qo'shgan paytingiz uji klimat kontrol nazorati sizga monitorda chiqadi. Ya'ni monitor orqali o'zingizga polnal ligrovka qilishingiz mumkin. Eng ko'p ishlatilayotgan narsalar shu yerga knopkalarda qo'yilib ketilgan, ya'ni avareka 2540 kamerani birdaniga shu yerda yoqishingiz mumkin. Xo'p, kamerani agar siz harakatlanganingizda, mashinada kamera o'zi yonadi. Agar o'zingiz qo'shmoqchi bo'lsangiz mana bosganingizda kamerani ko'rishingiz mumkin. Ya'ni kamerani o'zingiz yana bu yerdan ham ligrovka qilsangiz bo'ladi. Bir vaqtda o'zida ikkita orqa balonni, bir vaqtda o'zida ikkita old balonni ko'rishingiz ham mumkin. I bunda prozrachniy kuzov funksiyasi ham bor. U harakatlanganda mashinani polni prozrachniy ko'rsatadi. Mashinani tagida nima narsa bo'layotgan bo'lsa ko'rishingiz mumkin. Ya'ni toqqa yoki ustaxonaga yoki biron joyga o'tayotgan paytingiz mashinani tagini bemalol o'zingiz nazorat qilasiz. Juda yaxshi. Buni hali Abzor tez drive'da abzor qilib o'tamiz. Baqircha tushuntiramiz. Juda yaxshi. Xo'p, bu yerda Bezprovodniy zaryadkasi bor, bu yerda podstakanligimiz bor, ko'rishingiz mumkin. Ikkin telefon qo'yish uchun joy ham qo'yib ketilgan. Bizni ko'plar so'rashadi, buni richagi qayerda deb. Richag mana shu oddiy joystikdan boshqariladi. Ya'ni minimalni kam harakat qilasiz. Ruchnigingizga kelayotgan bo'lsak, elektron ruchnik, remen to'qilgan payt ruchnikni o'zi tushiradi. Agar remen to'qilmagan bo'lsa, ruchnikni qo'lda tushirishingiz kerak bo'ladi. I avtoholt ham shu bilan birgalikda ishlaveradi. Bu yerda xaldiliklarigacha bor. Barimizning ichida xaldiliklarigacha bor. Bittagina 1-2-3 ta bonka siz qilsa kerak. Sig'ad aka. Juda yaxshi. Xo'p, mashina komfortli. Daje krutoy bolalar uchun ochki qo'yishgan joy o'ylab topib ketishgan. Mana panorama tomini ochilish kinopkasini ham shu yerda bemalol ko'rishingiz mumkin. Ochilyapti. Xullas, komforti juda zo'r. Ko'rishingizdan shunday o'tirganda funksiya boshqarish bo'layotgan bo'lsa, funksiyani mana bu yerdan boshqarasiz. Standartni, sport, eco, ikki qishki rejimi ham bor. Ya'ni qishki rejimga qo'ygan paytingiz mashinaning toyinishini, ibuksat qilishini oldini oladi. Ovga chiqmoqchi bo'lsangiz yoki tog'ga oilaviy aylanishga ketmoqchi bo'lsangiz, nidorojniy rejim ham bor, ko'rishingiz mumkin. Ya'ni tog'da, toshli joylarda harakatlanish uchun. Buni hozir rasxodi qancha bo'lyapti? Buni rasxodi 1.5 turbinaligi shaharda 9 ta, maksimalni trassada 6 ta rasxod qiladi. Agar 2 turbinalik polni privid bo'layotgan bo'lsa, shaharda 11 ta, trassada 6 ta, 6.5 ta rasxod qiladi benzinda. Agar siz bunga propan ustanovka qildirayotgan bo'lsangiz, propanda где-то 10% qo'shiladi. Ya'ni 9 ta yeydigan bo'lsa 10 ta, 11 ta yeydigan bo'lsa 12 ta qo'shiladi. Aka, mashinani o'zingizga moslab olishingiz mumkin. Qanday o'zingiz o'tirib haydasangiz, xuddi shunday bitta ligrovka qila oling elektron boshqaruv funksiyasi bilan. Xo'p, yaxshi. Endi dakansa suramiz. Birinchi. Xo'p, bunday qilamiz. Xo'p, bo'ldi. Anslaydimiz. Xo'p, endi orqadagi joyda bemalol ko'rishingiz mumkin. Ya'ni siz qolmagan bo'lsa kerak. Yo'q, mana bemalol joy bor. Ya'ni uydagilaringiz bilan yoki mehmonlaringiz bilan biron joy uzoq yo'lga ketayotgan bo'lsangiz, bemalol qulay joylashib ketishaveradi. Sizga ham, orqada o'tirgan odamga ham neudobni bo'lmaydi. Katta joyingiz. Shu bilan birga orqada ham abogrev sidenka, ikkin zaryadkalash funksiyalari hammasi bor. Ya'ni podstakanniklargacha bor. Salon ham kattagina ekan aka. Juda menga yoqdi. Shunday. Agar uydagilaringiz kitob o'qimoqchi bo'lsa, bemalol podsetkalar ham qo'yilgan. Tomonga. Shuni ikkala tarafda ham bor. Opshi airbag nechta o'zgaradi? Airbag 8 ta, ya'ni 2 ta torpedadan, 2 ta yon stoykadan i sidenkadan ham chiqadi. Ya'ni ikkala tarafimizdagini hisoblasak 8 ta airbag bor.
Airbag'larni ishlash funksiyasini aytib o'taman. Agar remont to'qilmagan bo'lsa, airbag'imiz ochmaydi. Sidenkada odam o'tirgandan keyin, как положено remontni o'zi uchun o'tkazib qo'ysa, ya'ni remont to'qilgan sidenkani airbag'i ochadi. Ya'ni xavfsizlik hamma o'zimiz uchun kerak. Xavfsizlik tizimi juda zo'r ishlangan. Keyin aka, bu mashinani narxi nech pul? Qanaqa to'lov turlari bor? Mashinamizning narxi 324 milliondan boshlanadi, to 419 million so'mgacha. To'lov turlari: naqd, avtokredit, lizing, rassrochka, pul ko'chirish orqali bemalol klient xaridorlarimiz xarid qilib ketishlari mumkin. Ya'ni boshlang'ich to'lov daje 10% bilan ham olib chiqib ketishlari mumkin. 10% bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. Shunday, ya'ni biz hisoblayotgan bo'lsak, 35 million so'm evaziga shu mashinani olib chiqib ketsalar bo'ladi, 5 yilga avtokredit qilib. Juda yaxshi. Zo'r. Oylik ish haqqi talab qilinmaydi. Bitta pasport bilan chiqasiz. Bitta pasport bilan chiqarib ketaversalar bo'ladi. Yo'q, xullas murojaat qilaverasizlar, do'stlar. Agar sizning pasportingiz bo'lsa, bonuslar ham qo'shib beramiz. O'zlari kelsalar, chiroyli qilib bonuslar ham qo'shib beramiz. Xo'p, juda yaxshi aka. Bizda Haval va Julian bor. Bu ko'rib turganimiz 3-chi pozitsiyasi. Ya'ni bunda ham ko'rishingiz mumkin, LED premium faralar, reshotka bunda boshqacha ishlangan, ikkinchi parktronika bunda ham bor. Ya'ni sensor datchiklari bor. Bu necha xil rangi bor? Buni ham 5 xil rangi bor. Ya'ni yashil, ko'k, qizil, oq, jemchug rang, ikkinchi qora ranglari ham bor. Motorlari qanaqa bo'ladi? Buni motori 1.5 litrlik turbina, ikkinchi 150 ta ot kuchiga ega. Ya'ni bu ham 92 benzinda, markali benzinda yoki 100% propanda harakatlanadi. Yaxshi. Xo'p. Diskalari. Diskalari 18 dyumli diskalar, ko'rishingiz mumkin. Paroglari ham qo'yib qo'yilgan. Kumho balonlarida ekan-a? Kumho sous balonlarida. Keling, ko'rishingiz mumkin. Shunday. Mashina olgandan keyin balon xarajat qilib alishtirishingiz shart bo'lmaydi. Bunda ham biskulchoy dostup, 360 kamera, katta panorama tomni ko'rishingiz mumkin. Orqa tarafiga kelayotgan bo'lsak, orqa tarafi ham juda zo'r chiroyli ishlangan. Ya'ni oynalari 70% kalyonik qoraytirilgan bo'ladi. Orqada ham parktronikalari bor. Ya'ni masofani sizga ichkarida bemalol ko'rib o'tirishingiz mumkin. Necha santimetr qoldi. Bagajlarini ko'rishingiz mumkin. Bagajlari bunda 800 litrlik bagaj. Agar orqa sidenkani oldiga o'tkazayotgan bo'lsangiz, 1600 litr bagaj bo'ladi. Bemalol qanaqa yuk ortishingizdan qat'i nazar sig'adi. Bunda balonni o'rniga 61 litrlik tabletka balon ustunga qilsangiz bo'ladi, ya'ni bemalol harakatlanadi shunda. Juda yaxshi. Salon komfortlari haqida gapiramiz. Salon komfortiga kelayotgan bo'lsak, oldi hamda orqa sidenkalarda isitish tizimi bor, 360 kamerasi bor, ikkin abagrev rul, abagrev lavaboy oyna, bakovoy oynalarigacha qiziydi. Ikkin buni rejimlariga kelayotgan bo'lsak, eko, sport, standartni va zimni rejimlar ham bor bunda. Ya'ni qishki rejimga qo'ysangiz, harakatlanish juda qulay bo'ladi. Mashinamizni toyishini, ikkin buksalat qolishini oldini oladi. Juda yaxshi. Rasxodi qancha? Rasxodi buni shaharda ichida 9 ta, trassada 6 ta rasxod qiladi. Bu benzinda. Agar propanda bo'layotgan bo'lsa, propanda 10 litr, trassada 6 litr rasxod qiladi. Ya'ni bunda Duxstein mokri avtomat korobka turibdi, Germanski avtomat korobka turibdi. Rasxodni juda kamaytirib berayotgan avtomat korobka. Juda yaxshi. Bularga ham 10% to'lab ochib ketsa bo'ladi. Bularni ham narxlari shunday. Narxlari 269 million so'mdan 319 million so'mgacha boshlanadi. Mana ko'rib turganingiz bu 1-chi pozitsiyasi, bunisi 3-chi pozitsiyasi, ko'rishingiz mumkin. Oldidan agar farqini ajrataman desangiz, uni LED premium faralari bo'ladi. Bunda LED lupalik fara bo'ladi. Ya'ni o'zimizning mashinanikidek bo'ladi. Shuni oldidan faqat shu bilan ajratsa bo'ladi. Bunisini narxi 269 million, buniki 319 million so'm bilan olib chiqib ketsalar bo'ladi. Boshlang'ich to'lovlari bunda ham, boshlang'ich to'lov 10%, oylik ish daromad taklif qilinmaydi. Bitta pasportlar? Bitta pasport evaziga olib chiqib ketsalar bo'ladi. Xullas akalar, bu mashinani olgandan keyin hamma beradigan bitta savol bor. Zapchast masalasi. Zapchastiga sizlarga aytsam, umuman problema yo'q. Barcha zapchastlari bor. Keyin bu mashina ancha munchaga buzilmaydi. Juda baquvvat mashina. Buni obzor qilishdan men anchadan beri men kutgan edim va nihoyat mana shu avtosalon ochildi va bularni obzorni qilyapmiz. Juda sifatli mashina. Sizlarga ham tavsiya qilib qolaman. Test drive'larni albatta oxirgacha ko'ringlar, chatga bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, boyana ichkarida aytib o'tdim, biskulchoy dostup, ya'ni kalitsiz ochish, kalitka qistingizda bo'lsa ham, kelib ruchkani ushlasangiz, mashinamiz ochiladi. Ochiladi. Shunday. Ishlayapti, mana bu yoqdan o'tirib olaman. Test drive'ga chiqsak bo'ladi endi.
Moshinamizni zavod qilamiz. Zavod bo'lishi start-stopdan bo'ladi. Mana moshinani zavod qilib oldik. Konditsioner ko'rishingiz mumkin, bu yerdan yoqiladi. Ikki bu yer yongandan keyin, ya'ni bu yerdan klimat kontrolini nastroyka qilsangiz bo'ladi. Ya'ni o'zingizga moslab ventilyatorini 90 klimat kontrol bor, ko'rishingiz mumkin. Ya'ni gradusni o'zgartirishingiz mumkin. Buni bemalol. Ya'ni siz o'zingiz uchun, men o'zim uchun o'zgartirsak bo'ladi. Rulni ham o'zimizga yaxshi ligrovka qilib olamiz. Hamma o'ziga moslashtirib Ремент обязательно тоқамыз. Тоқмасаңыз, уже экранда көрсетеді. Қайсы сізден қандай ремент тоқылмағанды шофёрды ағаһландырады. Мен тоқмағанмын, ошондай. Шунда қызыл жанапты. Мына көрсетсеңіз ham болады. Уже тоқылмаған ремонтны сіленкасын қызыл қып көрсетеді. Harakatni boshlashimizda e'tibor berishingiz mumkin. Avtomat korobka joystikda qanday boshqariladi? Просто mana tormozni bosib, bitta burasangiz, уже bo'ldi. Drive'ga o'tadi. Drive'ga o'tgandan keyin harakatni boshlaymiz. Ya'ni gazni bosganimizda mashina o'z urishingizni qo'yib yuboradi. I keyin mana rulni buraganimizdan biz uchun yonadi. Ya'ni tepadan kamera 360 kamera ishlaydi. I keyin buralayotgan tarafimiz balonni bizga ko'rinadi. Bu ya'ni haydovchi uchun juda qulay imkoniyat beradi. Bu rulni to'g'rilagan paytimiz o'zi yana qaytib o'chadi. Ko'rishingiz mumkin. 15 tezlikdan keyin o'zi detski rejim ishlaydi, ya'ni mashinamizni qulflaydi. Endi men boya aytib o'tganimda 540 kamerani sizga ko'rsatayotgan bo'lsam, bu mashinamizda mana to'xtaymiz. Kamera 540 kamera ishlayotgan knopkani bossak, bizga kamerani ko'rsatib beradi, ya'ni oldi, ikki ustidan. Shorinda mana Mana bu faqat mashinaning tagini ko'rsatadi. Ya'ni ikkita balon ikki mashinamiz qayerga harakatlanayotganini ko'rsatadi mana. Ko'rishingiz mumkin. Bu taglarni ham ko'rishingiz mumkin. Ya'ni yamaga haydab kirayotgan payt yoki tog'ga chiqqanimizda bironta toshlardan o'tayotgan payt bemalol foydalanishingiz mumkin bundan. Qolasan chiziqlargacha ko'rsatadi. Agar sizga mashina o'zini polni prozrachni qilish kerak bo'layotgan bo'lsa, просто to'xtaymiz. 100% mashin prozrachnida harakatlanadi. Ya'ni mashin o'zi ham yo'qoldi mana. O'zi ham yo'qoldi. Nevidimka bo'ldi-ga. Nevidimka bo'ldi. Endi mashinamizning taglarida nima bo'layotgan bo'lsa ko'rishingiz mumkin. 15 tezlikdan o'tgandan keyin kameramiz qaytib o'chadi. Shu o'rinda ko'rsatib o'tib ketishim kerak. Ya'ni mashinamiz o'zi 50 metr orqaga harakatlanayotgan funksiyasini. Bu nima uchun kerak bo'ladi? Tor joylarga kirganimizda, tor ko'chalarga kirganimizda yoki parkovkaga qo'yganimizdan keyin parkovkadan qaytib chiqara olmagan paytimiz kerak bo'ladi. Mana mashina hozir 50 metr oldiga harakatlantiramiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Hozir sekin mana. Ya'ni to'g'ri emas, ya'ni mana burab, keyin buni shu tarafga. Demak, xohlaganingizdek kirishingiz mumkin. Kelib to'xtadik-ku. Endi biz mana parkovka qilganimizdan keyin qaytib orqaga chiqmoqchi biz. Parkovkani bosamiz. Buni ishlatish uchun kameramizni yoqib olamiz va 50 metr orqaga yurayotgan funksiyasini bosamiz. Bizdan so'raydi, zadniyga podключаться qilishimizni. Zadniyga qo'yganimizdan keyin avarikasini mashina o'zi yoqadi, 250 metr bu yerda hisoblaydi. Ko'rishingiz mumkin. I rulni qo'yirishini so'raydi. Rul bilan tormozni qo'yirishini so'raydi. Ya'ni tormozdan oyog'imni olaman. Tormozni oyog'imdan olganimdan keyin o'zi kontrol qilib boshlaydi mashinani. Hozir mana avarikalarini yoqdi, ko'rishingiz mumkin. Endi tormozdan oyog'imdan olaman. Ko'rishingiz mumkin. Qanday kirgan bo'lsak, xuddi shuna 50 metr orqaga o'zi harakatlanib beradi mashina. Tormozga ham, gazga ham teginishi shart emas. Mashina ichida o'tirsangiz bo'ldi. Juda yaxshi. Yaxshi funksiyalari bor ekan lekin. Bu o'zimizni ko'chalarda, ya'ni qo'l keladi. Bir xil tupik joylarga kiramiz, razvorotga yo'q joy yo'q bo'ladi. Haydab chiqishga katta gabarit bilan qiynalgan paytimiz bizlar uchun xizmat qilayotgan narsa. Qanday harakatlangan bo'lsak, xuddi shunday harakatlanib kelyapti. Qo'lga qaytyapti. Qanday yurgan bo'lsa. ellik metrgacha o'z yuradi. Agar sizga kerakli masofaga kelganingizdan keyin, просто mana tormozni bosib, mashinani o'zingizning kontrolingizga o'tkazsangiz bo'ladi. Tormozni bosganingizdan keyin
bitta parkovkani bosib, yana bemalol oldinga harakat qilib ketishingiz mumkin. Ko'rishingiz mumkin, mana trassaga o'tganimizdan keyin, ya'ni uzoq yo'lga ketayotganimizda oyoq tolib qoladi, charchaydi. Endi yoshlarga bilinmaydi, yosh kattalarga уже bilinadi. Shuning uchun biz hozir bitta cruise control'ni qo'shamiz. Cruise control'ni qo'shganimizdan keyin mashin palasani ikki oldida ketayotgan mashinani bemalol o'zi kontrol qilib ketaveradi. Ya'ni hozir 65 tezlikka cruise control'ni qo'shdik. Buni tezlashtirishimiz ham mumkin. Mana 70 ga cruise control qo'yganimizda palasalarni o'zi kontrol qilib ketaveradi. Ya'ni palasani oldimizdagi mashinani o'zi kontrol qilib ketaveradi mana. Ko'rishingiz mumkin. Sizdan faqat salgina e'tibor talab qilinadi. Bo'ldi. Palasa yo'q joylarda mana rulga qaytib qo'lingizni qo'ysangiz, uje qaytib mashina tezligini ushlaydi. Chunki O'zbekiston sharoitida hali hamma joyda palasa standartni chizilmagan. Shuni ham e'tiborga olishimiz kerak. Mana endi qarang, agar hozir palasani yo'qotadigan bo'lsa, hozir palasalarni ko'rib ketyapti. Mana palasani yo'qotgandan keyin mashina ogohlantirish beradi. Agar shu ogohlantirishda ham siz rulga qo'lingizni qo'ymasangiz, ya'ni siz harakat ko'rsatmasangiz, avarikani yoqadi. Avarikani yoqqandan keyin mana mashina o'zi tormoz berib to'xtaydi mana. Tormoz beradi. Ha, uje rulga qaytib teginishingiz bilan mana mashina qaytib tezlashib ketaveradi. Mana endi to'xtaymiz. Standartni rejimda 1.5 turbinali motorni 0 dan 100 gacha ko'rishingiz mumkin. Ya'ni hozir mana sportni standartni rejimda sportga o'tkazamiz. Mana endi ketdik. Bol, 100. Mashin sezmaysiz qanday 100 ga chiqqanini. Shunday. Kemada yuradi. Ikkin garmoshkalarda ham e'tibor bersangiz, trassada juda yumshoq yuradi yoki yo'lni chetiga chiqqan paytimiz mana. Mashin ogohlantiradi, ya'ni yo'ldan chiqib ketaversangiz, mashin sizga signal beradi yo'ldan chiqayotganingizni. Do'shlab ketyapti. Oldimizda mana yuk mashinasi bor. Cruise control 90 ga qo'yilgan. Bu endi yuk mashinaga nisbatan ekstrenin sama tarvajeniyasini ko'rasiz buni. Yaqinlashyapmiz. Shuni mana ko'rishingiz mumkin. Mashin mana o'zi tormoz bosadi. Ya'ni o'zi rassiyaniyani ushlaydi. Rassiyaniyani bu yerdan siz ligirovka qilib qo'yishingiz mumkin. Mana o'zi 50 metr rassiyaniyaga qo'yilgan, 50 metr rassiyaniyani ushlab harakatlanishda davom ettiryapti. Siz bunda gazni bossangiz ham o'zi oldinga olib bormaydi. Rassiyaniyani bu yerdan kamaytirishingiz mumkin. Ya'ni mana uzoqlashtirdim rassiyaniyani. Rassiyaniyani uzoqda tormoz berib boshlaydi. Yaqinlashtirsak yoniga borgandan keyin o'z tormoz beradi. U ham yoni ham уже 30 metr bo'ladi. Undan 30 metrdan u yoqqa o'tmaydi. Ogohlantirib boshlaydi уже. Buni afg'on qilib ketish uchun prosta pavorotnikni yoqamiz. Qorotni yoqqan paytimiz bunus palasaga oladi. Bunus palasaga olgandan keyin mana ko'rishingiz mumkin, gazni bosmasdan o'zi tezlashib ketaveradi. Mana yana ekstrem sama tarvajeniyasini ko'rsangiz bo'ladi. Ya'ni oldimizda ketayotgan Jiguli'ga nisbatan. Mana ko'rishingiz mumkin. 30 metr qoldirib уже saqlaydi. Mashin uzoqlashsa yana qaytib o'zining tezligini o'zi ustanovka qiladi. O'sha 100 kelayotgan bo'lsa 100 ga qaytib qaytaradi. Bu yerdagi ko'rsatishingiz ham mumkin. Bu yerda mashinalarni ko'rsatishim. Ya'ni haydayotgan paytingiz, afg'onga chiqayotgan mashinalarni, yonimizdan kelayotgan mashinalarni bemalol ko'rsatib boraveradi. Menga juda yoqdi mashina, lekin yurishlari va funksiyalari vaqti dahshat. 95% mashina o'zini xavfsizligiga e'tibor beradi, 5% talab sizdan, ya'ni mashinaga e'tibor berish. Shu gaz bilan biron joyga o'zingiz borib tegizmasangiz, mashina o'zini tegizib olmaydi. Bu mashinada xullas hamma narsa juda oson, komfort. Shunday. I bizda programmalari hammasi ruscha, anglizcha. Ko'plar aytadi, Xitoyda mashina faqat xitoycha bo'ladi deydi. Yo'q, уже bu zavodskoy ruscha nastroyka bilan keladi. Apple Car, bu narsasi bor-a? Bor, hamma narsasi bor. Ya'ni Apple Carni qo'shsangiz, уже bunda navigator, YouTube, Instagram, Telegram hamma narsani ishlatishingiz mumkin.
eng qulay kelgani monitori juda ham katta. Keyin bunda znaklarni o'qiydigan funksiyasi ham bor ekan-a bunda. Bor, znaklarni o'qiydigan funksiyasi, ya'ni sizda ograничение 70 qo'yilgan joydan o'tsangiz, уже где-то 3-2 km yurganingizdan keyin sizda esdan chiqish mumkin. Ya'ni siz bilmasdan radarga tushishingiz mumkin. Bunda esa sizda esingizdan chiqishi mumkin, lekin mashina esdan chiqmaydi. Ya'ni o'sha o'tgan znagingizni eslab qoladi. Sizda buni labovoyda, ya'ni ko'rsatib ketaveradi. Labovoyda hamda elektron tabloda ko'rsatib ketaveradi. Mana elektron tabloda ko'rishingiz mumkin, polosalarni ikkinchi nechi ketadiganingiz, rasxod toplamani ko'rishingiz mumkin. Shu bilan birgalikda labovoyda o'zingizni tezligingizni, nechi znakdan o'tganlaringizni уже polni eslab qolish xususiyatiga ega, labovoyda xuddi sizda yo'lda yozilgandek ko'rsatib ketaveradi. Hamda oldingizda kelayotgan mashinalarni ham ko'rsatib ketaveradi. Mana parkovka joyini topdi. Siz buni yaxshi manaqa ko'k bo'lgandan keyin bosishingiz mumkin. Ya'ni bosasiz parkovkani, tanlaganingizdan keyin bosasiz, parkovatsiya qilishdi. Ya'ni tormozdan oyog'ingizga olishini so'raydi. Shuni siz tormozdan oyog'ingizga olsangiz, mana o'zi kamera oldinga haydaydi, mana hech nimaga teginmaysiz. Haydaydi. Mana. To'xtadi, ko'rishingiz mumkin. İki ozi orqaga harakatlarni boshlaydi. Mashina harakat ko'p, ko'rishingiz mumkin. O'zi to'xtaydi. İki yana sizga kamerada ko'rsatadi. Bu yerda yozyapti. Kamera bo'yicha siz e'tibor berishingiz kerak. O'zi to'xtadi. Rolini burishini, ikkinchi joyda tanlashini ham ko'rishingiz mumkin. Ya'ni ikkita polosani o'rtasida. Polosa bo'lmasa ham cherez mashinalar o'zi parkovka qiladi. Ya'ni ko'rishingiz mumkin. Faqat e'tibor berishingiz kerak, faqat parkovkaga to'xtaydigan payt mana kelib o'zingiz to'xtatasiz bo'ldi. Agar devol bo'lmasa, sal siz aytgan joydan o'tib ketishi mumkin. Bu hamma avtoparkovka mashinalarida shunday. Ya'ni bordyorni ko'rmaydi. Sal o'tib bordyorga chiqib to'xtashi mumkin. Atak o'zingizga kerak bo'lgan payt siz shuna tormozni bossangiz bo'ldi, to'xtaydi. İki parkovkani bosasiz, parkovka rejimi ishlaydi, ya'ni burchingizni tortadi o'zi. Dahshat. Aka qanday? Tezratimiz sizga yoqdimi? Zo'r dahshat o'zini, yurishlari xuddi kemadagilar ekan. Maza qilasizlar. Xo'p, obunachilaringizga aytasiz, bemalol kelib, ish vaqtimiz soat 9 dan kechki 8 gacha bemalol kelib, tez drive qilib ko'rishlari mumkin sizning toshlarimizda. Bitta prava talab qilinadi bo'ldi. Mutlaqo tekin. Test drive qilib, haydab ko'rib yoqsa olib ketasizlar do'stlar. So'rov qilib sitkalarni qilamiz. Shunday. Agar bu kishining podpisiklari bo'layotgan bo'lsa, bonuslar bilan qilib beramiz. Kelaversinlar. Adresni bitta ko'rsatib o'ramiz. Mana. Bu yerda yangi zapchas bozor. Bitta oldida mana hava ko'rsatib. Avtosalon do'stlar. Murojaat qilaverasizlar pastdagi nomerlarga. Albatta, kelishtirib bonuslar qilib beradilar. Keyingi videolarda ham ko'rishlaringiz mumkin. Boshqa modellarni ham albatta test drive qilib sizlarga ko'rsatamiz. Kattakon rahmat. Sizlarga. Sizlarga. Sizlarga.